Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana ishlarimizni yakunlab oldik. Andijonning Guliston mahallasida mana ishlarimiz bunga hojatga yetdi. Xudoga shukr mana. Yonishlarni mana past qo'yib qo'yamiz mana. Mana bir xil yonadi mana. Mana ta'mirlarimiz. Mana muhim ta'mirlarimiz. Mana o'rtalab mana yakuniy qiladi. Ta'mirda mana. Manaqa bo'ladi, normal ta'mir. Hech bo'lmaydi mana yerda. Mana qo'yib shuni urib qiladi, ma'lum to'g'richa. O'rtalarni olib qo'yasizlar. Yo'qsa o'rtalarni bir xilda tayyor, bir xilda uradi. Mana o tayyor точно uradi, mo'shin mana. Ularga do'chilar sentrga uradi qozonni mana. Sonuçları ortadan mana. Undan keyin mana agar shuni ko'rib qo'yadi, tayyor mangal. Uchtasi birga bo'ladi o'rtalar mana. Mana o'rtalarga mana 200 avuz qo'yiladi. Kichkina avuz qo'yilmaydi. Tortmaydi chunki vaqtida bu narsa akchasi beradi o'rtalar. Mana faqat mana qarashga yeb qolib ozgina o'tirib mana. Mana. Bir xilda mana. Tegishi mana. Bir xilda mana qozon tayyor bo'ladi mana. Mana qaranglar mana. Mana yaylib yonadi mana. O'rtalar mana yaylib mana. Qozon ko'nsa atasuvlar yana yaylib yonadi. Bir xilda bo'ladi. Mana saynoqlar mana. Mana gazol sistema bo'ladi mana. Mana osnab kirasizlar mana. O'rtada mana. Mana bunisi mana. Mana. Bu kuzatuvchilar mana. Mana. Xudo xizmatlarimiz sog'lik bo'lsa rahmat katta. Xudo xohlasa qo'yib ko'rasizlar. Inshaalloh Xudo xohlasa onlarni chiqaramiz. YouTube, Instagram, Telegram, rahmat katta.